Hurmatli tinglovchilar, bugungi ma'ruzamiz mavzusi gipertonik kriz kasalligi bilan kasallangan bemorlar kuratsiyasi. Ma'ruzamiz maqsadi shulardan iboratki, gipertoniya kasalligi etiopatogenezi, tasnifi, gipertonik kasalliklar asoratlari, xavf omillari, gipertonik kriz etiopatogenezi, tasnifi, gipertonik kasalliklar va gipertonik krizlarda qo'llaniladigan dori vositalar farmakodinamikasi, arterial qon bosimini o'lchash texnikasi, laborator va instrumental tekshiruvlar o'tkazish va interpretatsiya qilishni bilishlardan iborat hisoblanadi. Nazorat savollari. Gipertoniya kasalligi va gipertonik kriz etiologiyasi va patogenezi, gipertonik kasalliklar va gipertonik krizlarni kechishi klinikasi, asoratlari, gipertonik krizlar turlari, asoratlanmagan va asoratlangan gipertonik krizlarda qo'llaniladigan davo vositalari, non-medikamentoz davolash va oqibati. Dozarbligi. Arterial gipertenziya vrach amaliyotida tez-tez uchraydigan sindrom hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, jahonda 20 yoshdan oshgan 27% ga yaqin aholida arterial gipertenziya kuzatiladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ekspertlari xulosasiga ko'ra, 2025-yilga kelib bu ko'rsatkich 29% ni tashkil etib, bemorlar soni 1 milliard 56 millionga yetadi. O'zbekistonda qon bosimi oshishi bo'yicha barcha aholining 13-15% da 40-59 yoshlardan esa 26-6% ni tashkil etishi qayd etilgan. Arterial gipertoniya bu sindrom arterial qon bosimi ko'tarilishi bilan kechuvchi barcha patologik holatlarni o'z ichiga oladi. Arterial gipertenziya kelib chiqishiga ko'ra birlamchi va ikkilamchiga bo'linadi. Birlamchi, ya'ni essensial gipertoniya yoki gipertoniya kasalligi arterial qon bosimi ko'tarilishi holatlarining 90-95% ni tashkil qiladi va noma'lum sababga ko'ra yuzaga keladi. Ikkilamchi simptomatik gipertoniya, ya'ni 5-15% ni tashkil etib, asosan buyrak, qon tomir, endokrin kasalliklar va boshqa sabablar natijasida yuzaga keladi. Arterial gipertoniyani 100% deb oladigan bo'lsak, birlamchi arterial gipertoniya 95% ni tashkil etadi, ikkilamchi arterial gipertoniya 5%. Arterial gipertenziya patogenezi qon bosimini ko'tarilishiga olib keluvchi bir qancha mexanizmlar mavjud. Bu omillar shartli ravishda ikkita guruhga bo'lingan. Birinchisi neyrogumoral, ikkinchisi genodinamik. Neyrogumoral patogenetik omillar quyidagilarni o'z ichiga olishi mumkin: simptomatik adrenal tizimdagi o'zgarishlar, renin angiotensin aldosteron tizimi, gormonal o'zgarishlar, prostaglandin va kallikrein, kinin tizimidagi o'zgarishlar, membranali defekt, natriy va kalsiy mexanizmining buzilishini misol qilishimiz mumkin. Gemodinamik patogenetik omillarga esa periferik arteriolalar tonusining oshishi, periferik qon tomirlar qarshiligining ortishi, OCK ortishi, arteriolalar devorida natriy va suvning to'planishi, kalsiy ionlarining hujayrada ortishi, prostaglandin, AED, bradikininlarning kamayishini misol qilishimiz mumkin. Arterial gipertenziya xavf omillariga nimalarni kiritishimiz mumkin degan savol bizga tug'ilishi mumkin. Bularga nasliy moyillik, ruhiy jarohat, bosh miya jarohatlari, klimaks, turli stress holatlari, osh tuzi va suyuqlikni ko'p iste'mol qilish, yuqori kaloriyalari oziqlanish va tana massasining ortishi, ya'ni semizlik, qandli diabet, disploproteinemiya, gipodinamiya, alkogol va chekish, professional ta'sir, ya'ni bu kasb kasalliklarini misol qilishimiz mumkin. Shovqin, vibratsiya, elektromagnit maydon, bemor yoshi, ya'ni erkaklarda 55 yoshgacha, ayollarda 65 yoshdan so'ng bu kasallik olib kelish omillari ortishi mumkin. Arterial gipertenziya kasalligi deb biz qachon ayta olamiz? Qachonki bemorda arterial qon bosimining ko'rsatkichida, ya'ni sistolik arterial qon bosimi 140 millimol simob ustunidan yuqori bo'lganda, diastolik arterial qon bosimi 90 millimol simob ustunidan
yuqori bo'lganda arterial gipertenziya deb tashxis qo'yishimiz mumkin. Qon bosimi ko'tarilishiga ko'ra arterial gipertenziyaning darajalari bir necha turga bo'linishi mumkin, lekin bulardan eng asosiysi, ya'ni biz asosiy deb oladigan deb 3 darajaga bo'linadi. Arterial gipertenziya 1 darajasi, arterial gipertenziya 2 darajasi, arterial gipertenziya 3 darajasiga. Butun jahonda yomon sifatli arterial gipertoniya deb qachon biz aytamiz? Qachonki arterial giper qon bosimining 220-130 millimol simob ustunidan yuqori bo'lishi hamda neyroretinopatiya bilan kechishi qabul qilingan. Yomon sifatli gipertoniya arterial gipertoniyaning og'ir shakli deb quyidagilarga aytamiz. Ya'ni bu tashxisotda biz ko'ramiz. Retinopatiya, ya'ni shish. Diastolik arterial bosim 120 millimol simob ustunidan baland bo'lganda, medikamentoz davoning naf bermaslik va bemor ahvolining yaxshilanmasligi, miya, koronar va buyrak arteriyalari tomonidan bo'ladigan o'zgarishlar, Sidik sindromining tez yuzaga kelishi hamda buyraklarning konsentratsion funksiyasini pasayishi, nishon a'zolar tomonidan kuzatiladigan hayot uchun xavfli asoratlarni erta rivojlanishi, o'tkir ensefalopatiya belgilari, ya'ni bosh aylanishi, talvasa xurujlari, bezovtalik, uyquchanlikka xos, renovaskular yoki renal gipertenziyalar guruhiga mansub. Gipertoniya kasalligining nishon a'zolar zararlanishiga ko'ra tasnifi 3 bosqichda ko'riladi. 1-bosqichga qaysilarni kiritishimiz mumkin? Ya'ni nishon a'zolar zararlanishi belgilari yo'q. Bu bizda 1-bosqich hisoblanadi. 2-bosqichda nishon a'zolar zararlangan, ammo ularning funksional holati buzilmagan. Ya'ni chap qorincha gipertrofiyasi, ko'z tubi arteriyalari torayishi, mikroalbuminuriya, proteinuriya yoki qonda kreatinin miqdorining bir oz ortishi bu bizda 2-bosqich hisoblanadi. 3-bosqich nishon a'zolar zararlangan hamda ularning funksional holati buzilgan. Yurak tomonidan stenokardiya, miokard infarkti, yurak yetishmovchiligini kuzatishimiz mumkin. Miya tomonidan esa insult, ensefalopatiya, tomir dementsiyalari, torparda, ya'ni ko'z tomonidan kuzatadigan bo'lsak, qon quyilish, koru nervi shishi va eksudatsiyasi, atrofiyasi. Buyrak tomonidan surunkali buyrak yetishmovchiligini kuzatamiz. Tomirlarda esa qavatlanuvchi aorta anevrizmasi. Bu rasmda, ya'ni slaydda biz ko'rib turishimiz mumkin nishon a'zolar tomonidan gipertoniyaning ta'sir qilish alomatlari, asoratlari yurak tomonidan chap qoruncha gipertrofiyasi, stenokardiya, miokard infarkti, surunkali yurak yetishmovchiligi. Miya tomonidan esa insult, dementsiyalarni kuzatishimiz mumkin. Buyrak tomonidan nefrosikleroz, surunkali buyrak yetishmovchiligi kuzatiladi. Ko'z tomonidan esa retinopatiya, gemorragiya, eksudat, koru nervining shishi. Arterial gipertoziya bilan og'rigan bemorlar xavf guruhlari, ya'ni 4 asosiy xavf guruhiga bo'linadi. Arterial qon bosimi sutkalik o'zgarishiga ko'ra 4 guruhga bo'linadi. Birinchisi deeper, arterial qon bosimini kechga borib tushadi. Ikkinchisi non deeper, arterial qon bosimi kechga borib tushmaydi. Uchinchisi night peaker, arterial qon bosimi kechga borib kunduziga nisbatan oshadi. Bunda yurak qon tomir va buyrak tomonidan o'zgarishlar kuzatiladi. To'rtinchisida over deeper, arterial qon bosimi kechga borib keskin pasayishi, kechqurun va ertalab ishemik insult rivojlanishiga olib keladi. Arterial gipertenziya bilan og'rigan bemorlarni tekshirish rejasi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni o'tkazilishi shart bo'lgan omillarimiz: anamnez yig'ish, klinik ko'rsatkichlari, qon bosimini o'lchash, ya'ni 3 marotaba yotgan holatda, o'tirgan holatda va smat. Umumiy qon va Sidik tahlillari, EKG, EHKG, glyukoza natasha, umumiy xolesterin, lipoproteinlar yuqori va pastligi, trigliseridlar, kreatinin, okulist ko'rigi, ya'ni ko'z tubi. Qo'shimcha tekshiruvlarga
bosh miya rentgenografiyasi, UTD, ya'ni buyrak va buyrak usti bezlarining ultratovush tekshiruvi. Simptomatik arterial gipertenziya tasnifi deganda biz, ya'ni qaysi nimalarni tekshiramiz? Bunda biz yurak, ya'ni nefrogen va renal, endokrin, gemodinamik, sentrogen va medikamentoz tekshiruvlar o'tkazamiz. Gipertensiv terapiya o'tkazishdan asosiy maqsadimiz bu arterial qon bosimini tushirish. Oraliq maqsadimizga nishon a'zolar tomonidan bo'ladigan struktur funksional o'zgarishlarni oldini olish yoki orqaga qaytarish. Yurak, chap qorincha gipertrofiyasini kamaytirish va uning diastolik funksiyasini tiklash. Buyrak tomonidan albumin ekskretsiyasini kamaytirish va progressivlovchi nefrosklerozni oldini olish. Bosh miya qon tomirlari spazmini oldini olish, Kostur pardasi, gipertonik retinopatiya oldini olish 3-4 darajasida. Yakuniy maqsadimiz esa nishon a'zolar tomonidan bo'ladigan organik o'zgarishlar, miokard infarkt, insult, ensefalopatiya, surunkali buyrak yetishmovchiligi va boshqalar oldini olish va bemor hayot tarzini yaxshilashdan iborat. Gipertonik krizno-medikamentoz davolash, ijtimoiy ahvolini yaxshilash, ruhiy emotsional zo'riqishlarni kamaytirish, stress holatlari oldini olish, tana massasini kamaytirish, kuniga osh tuzi 5 gramgacha kamaytirish, ovqatlanish xususiyatlariga e'tibor berish, parhez, chekish va alkogol iste'mol qilishdan voz kechish, doimiy jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish, sanator-kurort davo, fizioterapiya. Qabul qilish zarur bo'lgan mikroelementlar. Ya'ni bu kaliy, kalsiy, magniy. Kaliy va kalsiy, magniy bu elementlarimiz hayotda o'zimizning quyidagi mahsulotlarimizda kuzatiladi. Ya'ni ko'rishimiz mumkin. Kaliyni qayerda? Qora smorodina, kadi, lavlagi, sholg'om kabi mahsulotlarimizda. Kalsiy sut va sut mahsulotlarida, yogurt, baliq va baliq mahsulotlarida, magniy, grechka, soli, no'xat, kadi, kartoshka va lavlagilarda bo'ladi. Medikamentoz davolash. Davo vositalarini uzoq vaqt yoki bo'lmasa umrbod qo'llashimiz mumkin deb biz bemorlarga albatta tushuntirib berishimiz kerak. Arterial qon bosimi 140-90 millimol/smol ustundan baland hamda yuqori va o'ta yuqori xavf bor bemorlarda qo'llaniladi. Davo vositalari xavf omillari, nishon a'zolar zararlanishi va assotsiatsiyalangan klinik holatlar inobatga olgan holda tanlanadi. 24 soat ta'sirga ega davo vositalarini qo'llash. Davo vositalari dastlab kichik dozalarda monoterapiya ko'rinishida yoki kichik dozada kombinatsiya holatda ikkita yo'nalishda buyurishimiz mumkin. Qachonki monoterapiya, ya'ni ta'sir etmagan holatda, effekt bo'lmaganda tavsiya etiladigan keyingi maslahatlarimiz quyidagilardan iborat. Ya'ni tavsiya etilgan davo vosita dozasini oshirish qachonki oldinda qo'llangan davo vositamiz yordam bermasa. Boshqa guruh davo vositalarini qo'llash yoki almashtirish, ikkinchi preparatni qo'shish, ya'ni monoterapiyada birinchi qo'yilgan davo vositamiz davosi kuzatilmasa, yana qo'shimcha preparat qo'shish imkoniyati yaratiladi. Davo vositalari kombinatsiyasi kuzatiladi. Asosiy gipertensiv vositalar ikki qator, ya'ni birinchi qator preparatlari va ikkinchi qator preparatlariga bo'linadi. Bulardan birinchi qator preparatlarini aytadigan bo'lsak, bu diuretiklar, beta-adrenoblokatorlar, ingibitorlar, antagonist kalsiy блокатор рецепторлар. Гипертоник криз. Bu gipertoniya kasalligining eng og'ir va ko'p uchraydigan asoratlaridan bo'lib, qon bosimining to'satdan ko'tarilishi, ya'ni vegetativ
nerv sistemasi, miya, yurak, buyrak zararlanish belgilari bilan kechadi. Sistolik arterial bosim 240 millimol smob ustunidan, diastolik arterial bosim 140 millimol smob ustunidan baland bo'lishi kuzatilganda. Gipertonik krizni keltirib chiqaruvchi omillarga nimalar kiradi degan bizda savol tug'ilishi mumkin. Bularga stress holatlari, to'satdan ob-havo o'zgarishi, iqlim sharoitini o'zgarishi, ko'p miqdorda alkogol va osh tuzini iste'mol qilish, gipertensiv vositalarni palapartish qo'llash yoki birdaniga to'xtatib qo'yish. Giperkinetik kriz to'satdan paydo bo'ladi, bosh og'rishi va bosh aylanishi, qo'zg'aluvchanlik, ko'p terlash, oyoq va qo'llarning terlashi, og'iz qurishi, butun tana bo'ylab qaltirash, yurak urishi, havo yetishmasligi hissi, ko'p va tez-tez siydik ajralishi, yuz, bo'yin sohalari qizarishi, asosan surunkali qon bosimi ko'tarilishida. Gipertonik kriz ilk bosqichida paydo bo'lib, 2-3 soat davom etadi va tez o'tib ketishi bilan xarakterlanadi. Gipokinetik krizda esa asta-sekin rivojlanadi va uzoq vaqt davom etadi, 3-4 soatdan 4-5 soat, 4-5 kungacha. Ensefalopatiya belgilari bilan kechadi. Bosh og'rishi, og'irlik hissi, uyquchanlik, lanjlik, quloqda shovqin, ko'ngil aynishi, qayt qilish, orientirning buzilishi, diurez kamaygan, yuzi rangpar, oqargan, o'tib ketuvchi parestezia va gemiparez, diastolik antral qon bosimining ko'tarilishi, ko'pincha insult, miokard infarkt, chap qorin yetishmovchiligi kabi asoratlar kuzatiladi. Asoratlanmagan va asoratlangan kriz. Asoratlanmagan kriz ko'pincha gipertonik kriz 1- va 2- bosqichlarida kuzatiladi. Birdan qon bosimi ko'tariladi. Bir necha soat davom etadi. Gipotensiv vositalar yaxshi yordam beradi. Asoratlanmagan kriz gipertonik kriz 2- yoki 3- bosqichida yuzaga keladi. Gipertonik ensefalopatiya belgilari bosh og'rishi, bosh aylanishi, ko'rishning buzilishi bilan xarakterlanadi. Keyinchalik insult, miokard infarkt, o'pka shishi, o'tkir buyrak yetishmovchiligi bilan asoratlanishi mumkin. Asoratlangan gipertonik kriz, miokard infarkti, insult, o'tkir aorta anevrizmasi, o'tkir chap qorincha yetishmovchiligi, nostabil stenokardiya, aritmiyalar, tranzitor ishemik ataka, eklampsiya, o'tkir gipertensiv ensefalopatiya, qon ketish, ya'ni burundan kuzatiladi. Gipertonik krizda qo'llaniladigan dori vositalari 3 guruhga bo'lishimiz mumkin. Bular ya'ni qon tomirlari bo'shashtiruvchi preparatlar, adrenoreseptorli blokatorlari, qo'shimcha preparatlarni aytishimiz mumkin. Albatta, vena ichiga dori yuborish iloji bo'lmaganda til ostiga tez ta'sir etuvchi dori vositalar nitrat, kaptopril, nifedipin, mushak orasiga esa inyeksiyada klonidin, fentolamin, dibazol yuborish mumkin. Hurmatli tinglovchilar, e'tiboringiz uchun katta rahmat.